Menimcha mana bu so'zni bu yerga qo'yish kerak. Shuni o'z joyiga yaxshi. Yo, buni ushbu joyga qo'ysak, joyi ijrodan keyin mana bu. Hamda o'zgarish. Assalomu alaykum. Ha, mana tushyapmiz hozir. Kirishdim. Maska qaramadingiz-ku. Ko'rsatuvimiz mehmonlari tashrif buyurishdi. Ketdi gunda. Hammasi joyida. Dillarni dillarga bog'lovchi eng go'zal san'at turlaridan biri bu qo'shiqdir. Assalomu alaykum jonli ijrodagi asl san'at shaydolari. Assalomu alaykum jazirama yoz singari qalbi qaynoq vodi ahli va telekanalimiz muxlislari. Yurtimizda joriy etilgan karantin tartib qoidalariga rioya qilayotgan muxlislarimizning talab va istaklariga binoan tashkil etilgan quvnoq loyiha chidaganga chiqargan ko'rsatuvi yana efirda. Albatta ko'pchilikka qiziq bo'lishi mumkin. Nega ko'rsatuvimizning nomi aynan chidaganga chiqargan? Chunki bizning ko'rsatuvimizga faqat jonli ijroga va bizning kutilmagan savollarimizga javob bera oladigan san'atkorlar tashrif buyurishi mumkin. Demak, bugungi ko'rsatuvimizga men barchasiga chiday olaman deya qo'rqmasdan tashrif buyurgan iste'dodli va mahoratli xonanda ayni damda o'z talqinidagi ijrolari bilan ko'plab muxlislarni lol qoldirayotgan İstedatli xonanda Shohrux Mirzo G'aniyev. Marhamat. Daryo toshqin, suvlar to'lqin, yuta olmayman. Otim oriq manzilimga yeta olmayman. Daryo toshqin, suvlar to'lqin, uta olmayman. Yotim oriq manzilimga yeta olmayman. Men sevsam-u, u sevmasa, oh men yeta. Sho'rlik boshim olib qaylar, kamin ketay. Oldiga jonim. Kurallay gözüme bizlerden hem artım eder sevgi anize Daryolar mening yuzida uylaringizda oqar bo'l ko'rinadi bo'ylaringizda aytdimmi-da aytmadim-da kiganingizda bizlardan ham ortiqmidi sevganingizda ikka jonim Kurallay gözüme Bizlerden hem artılmadı Sevgi anize Oh men day Sho'rlik boshim olib qaylar Yemin ketay Oh uyga jonim Qurallay ko'zim Bizlardan ham ortiqmidi Sevganingiz Oh uyga jonim Qurallay ko'zim Bizlerden hem artık mı da sevgi
Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Assalom. Ko'rsatuvimizga xush kelibsiz. Rahmat, xush ko'rdik. Avvalambor muxlislarimiz bilan salomlashib olamiz. Assalomu alaykum. Aziz yurtdoshlar, aziz vodiy ahli, O'zbekistonimiz ahli, yurtimizga ko'z tegmasin. Barchaga sog'lik tilab qolaman. Yana bir bor dastur oldidan va xizmatga shay bo'lib turibsiz. Rahmat, Shohruh Mirzo. Ko'rsatuvimizga yo'q demasdan tashrif buyurganingiz uchun sizga kattadan katta ijodiy jamoamiz Ruxsor tele radio kanali xodimlari nomidan o'z minnatdorchiligimizni bildiramiz. Rahmat. Biz bugungi ko'rsatuvni hamkasbim Qahramon Namozov bilan birgalikda olib boramiz. Yana bir bor assalomu alaykum. Ko'rsatuvimizga xush kelibsiz. Sizga birinchi savolimiz. Shohruh Mirzo o'zi necha yildan beri ijod qiladi? Shohruh Mirzo necha yildan beri ijod qiladi? Albatta bu sizni endi mana sizni ijodlaringiz bilan tanishib borayotgan muxlislar uchun menimcha juda ham qiziq savol bo'ldi. O'zi tug'ilibdiki san'at nafasi urib turgan bola bo'lganmiz. Shunaqa deb bolaligimizni aytib berishadi. San'atga shaydoligimiz yoshligimizdan boshlangan. Lekin asosiy bir mualliflik qo'shiqlari bilan harakat qilib yurgan paytimizga xudo xohlasa 15 yil bo'ldi. Menimcha mualliflik qo'shig'idan boshlaganimizdan keyin ungacha lekin ustozlarni qo'l ostida o'qish mobaynida endi to'ylarga chiqishlar kam bo'lgan. Demak, undan ham uzoq vaqt bo'lgan. Ha, agar hammasini hisoblaydigan bo'lsak, 28 yilga to'g'ri keladi. Shu vaqt oralig'ida nechta mualliflik qo'shig'i yozdingiz? 50 dan ortiq. 50 dan ortiq. Lekin hozir sizni bergan javoblaringizdan men o'ylanib qoldim. Mana uzoq yillardan beri, bir necha 10 yillardan beri Shohruh Mirzo G'aniyev ijod qiladi. Lekin shunga qaramasdan qisqa vaqt, bir necha yillar mobaynida endi mana ko'plab xalqimiz, to'g'ri, qisman vodiy ahli sizni ijodingizni yaxshi biladi, lekin butun O'zbekiston ahlidagi ko'plab muxlislar Shohruh Mirzoni tan olish kerak. Endi yaqin 1-2 yil mobaynida Shohruh Mirzo deganda sizni tasavvuringizga keladigan bo'ldi. Menimcha, ana shu o'tgan vaqtlar boy berib qo'yilmadimi? Boy berilgan bo'lsa, endi buni o'zim bilaman. Xato, kamchiligim. Baribir ko'z oldida odam o'tadi. Ana shuning uchun ko'z oldimdan xato kamchiligim ko'p o'tadi, lekin ayb hech kimda emas, agar boy berilgan bo'lsa. Lekin vaqt kecham emas, harakat qilishga, intilishga sharoit bor. Ha, albatta. Mana aytib o'tdingiz, 50 ga yaqin mualliflik qo'shig'ingiz bor ekan. Shular orasidan o'zingizni qoniqtiradigan darajada qaysi qo'shiqlaringiz ommalashdi? Qoniqtiradigan darajada emas, lekin har bitta bastako, ijodkorni ijodi xalqni ommasiga tez kirib ketishi bu o'sha ijodkorni baxti. Lekin u ommalashadimi, ommalashmaydimi Allohdan hamma narsa. Biz hamma qo'shiqlarim ommalashgan deb o'ylayman, lekin hozirgi aytib turgan sababiki, hali bundan oldingi savolga sharoitlar, u qo'shiqlarni eshittira olish, eshittira bilish, biznes qila olish, moddiy tomondan, endi balki biz qo'limizdan biznes qila olish, u ashularni tatbiq qilish, quloqlarga yetkazish qo'limizdan kelmagandir o'sha paytlar. Lekin hozirgi zamonaviy internetimiz, xudo bergan internet hamma yo'lni tezlashtirib yubordi, xudoga shukr. Demak, Shohruh Mirzoni ayni paytda trend darajasiga ko'tara olayotgan jarayon ijtimoiy tarmoqlar. Shundaymi? To'g'ri. Shu o'rinda yana bir savol bor edi sizga. Ijtimoiy tarmoqlarda bergan intervyularingizni ko'rib chiqdik. O'shalar orasida bir gapni aytgansiz. Masalan, ijod qilish uchun Toshkentda bo'lish kerak deb o'tgansiz. Oldin shunaqa edi-da, bizni mana 10 yil oldin yaxshi ijod qilaman, qanaqa ijod qilaman, shu ijodim butun O'zbekistonga tanilsin degan paytlari 10 yil oldin deylik. U paytda bunaqa internet zamoni emas edi-da, yetkiza olish qiyin edi. Hozir endi internet zamoni paydo bo'ldi, uyingda o'tirib ham agar xudoim. Demak, hozir ko'tarilib ketish mumkin. Demak, hozir vodiyda turib ham ijod qilsa bo'ladigan fikrdasiz. Endi avvalambor xudo qayerda bo'lmasin, odam harakatda bo'lsin. Bo'ldi. Lekin men bu fikrga sira ham qo'shilmagan bo'lardim, sababi
Hozir mana siz ijtimoiy tarmoqlar tufayli mana hozir poytaxtga borish shart emas. Ana shu sharoit vodiyda tashkillangani uchun biz ommalashishimizga imkoniyat bor deyapsiz, lekin internet yo'q bo'lmagan davrlarda ham mana ustoz san'atkorlarimiz oladigan bo'lsak, mana o'zingizni ustozingiz Otabek aka Muhammad Zohid, O'zbekiston xalq hofizi Ilhom Ibrohimov, O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan artist Yahyo Bibum. Umuman sanasak bunaqa ustoz san'atkorlarimiz juda ham ko'p. Bir gap aytsam sizga to'g'ri qo'shilaman. Sizning fikringizga ham o'zimni fikriga ega. Men o'zim ham shaxsiy fikrim, men bu borada nimaga Toshkentga o'shanda bor, hali kelmasa bo'lmaydi. Toshkentda turib yashab, Toshkentda turib ijod qilish kerak degan savolga o'shanda javob berganmanki, o'sha paytda bizni yetalab, bizni orqamizdan misol, biz yosh bo'lganmiz. Biz kerak bo'lsa mana shu yo'lda yurib, ana siz aytmoqchi Toshkentga boramiz, Toshkentga boramiz deb biz kimdir qo'lliga tushganmiz. Siz kerak bo'lsa qarzlar bo'lganmiz, u qarzlarni kerak bo'lsa ota-onamizgacha yetib kelib to'langan vaqt kelsa misol, ana shunaqa ishlarga kirmasi deganga. Biz orqamizdan bir to'g'ri odam yurmaydi, yo'naltirsa. Biz o'zimiz kerak bo'lsa to'g'ri tan olaman. Biz vaqt kelsa kimdir gapini yoki ustozlarni quloq solmaganmiz vaqt kelsa. O'zimizda ayb deyapman-ku o'shuning uchun. Hamma yo'lni o'zimga yo'naltiramanda bo'ldi, shunga rozi bo'laman. Demak, bundan keyin Xudo xohlasa o'sha ayblarimni qilmayman deyman. Demak, o'zingizni zizdan borayotgan shogirdlaringizga ana shu sizni boshingizdan o'tgan holatlarni takrorlamaslik tavsiya etarkan sizdan. Kayfiyatlar tushirmaymiz. Demak, muxlislarimiz bizni tomosha qilyapti. Go'zal taronalarni biz ayni paytda Shohruh Mirzo G'aniyevdan eshitamiz. Marhamat. Hozirgi zamonda zamon tezlashgan bir internet zamoni tezlashgan bir paytda cover qilish moda bo'ldi. Urfga kirdi. Mana shu urfdan foydalanib biz qosh yosimmi deyin qo'shig'ini aytib beramiz hozir. Dahrişgal cinmudiyah
ko'zini vazbine Keyfiyatlar qanday? Yomon emas. Yomon emas. Qilamizki a'lo darajada. Yana mana shu ko'rsatuvni ilohim ko'ruvchilari, sevuvchilari ko'p bo'lsin ilohim. Lekin shuni oldindan aytib qo'ymoqchiman. Bu ko'rsatuvni mana shu yerga kelib, shart-sharoitini bilib, shartlarini bilib kelib xizmatga shay bo'lib turibmiz. O'shuning uchun bizga ham qiziq ko'rsatuvni qanaqa davom etishi. Albatta bu teletomoshabinlarimizga ham qiziq. Shuning uchun ham biz bugun ko'rsatuvni ochiq, erkin, samimiy tarzda olib boramiz. Albatta hozirgi karantin davrida amaldagi tartib qoidalarga rioya qilayotgan teletomoshabinlarimiz bizni teleekranlar ortida tomosha qilishyapti. Shunday ekan biz ana shu muxlislarni talabidagi hozirgi paytdagi asl muxlislarimizga manzur bo'luvchi xonandalarni ushbu ko'rsatuvimizga taklif qilyapmiz. Siz shulardan biri qatordasiz. Shunday ekan, sizni sevib tinglovchi muxlislarni his qilgan holda albatta ushbu ko'rsatuvimizga o'zingizni maxsus taronalaringizni olib kelgansiz deb o'ylaymiz. Qo'ldan kelgancha harakat qildik tayyorlanishga. Endi eshituvchining ko'nglini olish avvalambor biz harakat qilamiz ko'ngilga kirish uchun. Xudo xohlasa va ijro etamiz. Eshituvchilar baho beradi. Bizlar giryon, bizlar mehmon, ikki eshik orasida. Bahoru yoz, kuzlar mezbon, ikki eshik orasida. Biz ketarmiz, tog'lar qolar, solim-solim bog'lar qolar, qayrakda dog'lar qolar, ikki eshik orasida. Qayrakda dog'lar qolar, ikki eshik orasida. Goh yo'qotib yo'limizni ayishga berdik qo'limizni jin ovladi ko'nglimizni ikki eshik orasida jin ovladi ko'nglimizni ikki eshik orasida Kimlarga baxt ato qildik, kimning ko'ngli nado qildi. Biz bandalar xato qildik, ikki eshik orasida. Ajratmadik savob gunoh ikki eshik orasida endi dildan tushmas tugun besh lahzadek o'tdi besh kun bo'ldik xarob bo'ldik zabun ikki eshik orasida ikki eshik orasida albatta
jonli ijrodagi qo'shiqlarni ham chidaganga chiqargan. Bu to'liq tayyor bo'lmagan 50%lik variant. Juda ham yaxshi. Aynan ana shu variantni bizni ko'rsatuvimizda ijro etilgandan biz juda ham xursandmiz. Qahramon nima deysiz? To'ppa to'g'ri. Tele tomoshabinlar ham hammamizga ma'lum, The Cover Up loyihasida o'z mahoratingizni namoyon etgansiz. Shu The Cover Up loyihasida ishtirok etganingizda aytgan qo'shiqlaringizdan, cover qilgan taronalaringizdan aytib bersangiz. Menimcha hozir biz ijtimoiy tarmoqlarda ham hozir mana shu tasvirga olish ishlarini olib borayotganimiz to'g'risida muxlislarimizga xabar qilganimizda birinchi bo'lib Shohruh Mirzo G'aniyevni mana shu ijtimoiy tarmoqlarda hozir jonli tarzda ko'rgan muxlislarimiz ana shu taronani o'tov taronasini biz hozir muxlislarimiz mana iltimos qilishyapti. Shohruh Mirzo talqinidagisini biz eshitsak degan. Men oldindan uzr so'rayman. Muxlislarda albatta inobatga olinish kerak har bitta fikrlari va iltimoslari. Biz qo'limizdan kelgancha mana shu muxlislarimiz uchun o'tov qo'shig'ini hozir ijro eta beramiz. Faqat mana shu musiqachilarimizni dan foydalanmasdan o'sha original versiyasini aytib beramiz. Sababi hozir u insonlar eshitgan o'tovni men komandam juda ko'p edi-da, kamida hozir 6-8 kishi yo'q. Ana shuning uchun o'zim qiynalaman, ichimdan chiqmaydi. Ana shu joyini ana shu joydan aytib bersam, ularni ham ko'ngliga o'sha albatta, albatta. Hozir karantin davri, muxlislarimiz ham bunday holatlarni to'g'ri baholashadi. Agar tayyor bo'lsalar aytib beraveramiz lekin, ha? Ana o'zlari unamayapti da musiqachilar. Xijolat bo'lishyapti. Sababi xato chop qo'yishdan ko'ngil qo'yib qo'yishadi. Biz ham chidaymiz. Rahmat katta. Ko'rsatuv nomi chidaganga chiqargan bittasi uchun emas. Ana sizlarga ham chidaganga chiqargan ekan. Mayli. Marhamat, o'tov taronasi Shohruh Mirzo ijrosida. Boshimda boshpana o'tov, necha ming yosana o'tov. Boshimda boshpana o'tov, necha ming yosana o'tov. Men qayda bo'lsam o'tovman, sen ham shu joyda ya o'tov. Men qayda bo'lsam o'tovman, sen ham shu joyda ya o'tov. Osmonda ochiq samori yo'q, to'r devor burchaging to'ri yo'q. Aylana sandaling o'rtada, baxshidan ulug'roq zo'ri yo'q. Mozida yangragan bir eng qadim dostonga teng bo'lsan, mehrning cho'g'ida yashnagan, onaning bag'rida kenglisan, mehrning cho'g'ida yashnagan, onaning bag'rida kenglisan. Boshimda boshpana o'tov, necha ming yosana o'tov. Boshimda boshpana o'tov, necha ming yosana o'tov. Men qayda bo'lsam o'tovman, sen ham shu joyda ya o'tov. Men qayda bo'lsam o'tovman, sen ham shu joyda ya o'tov. Panoqsan sen yozda, safarga chorlasa kengliklar, bir o'rim yukimsan ko'charda. Sen shamning tafakkur binosi, eng qadim dostoning navosi. Bir olam tarix mujassam, sen donish xalqining dahosi. Bir olam tarix mujassam, sen donish xalqining dahosi. Boshimda boshpana o'tov, necha ming yosana o'tov. Boshimda boshpana o'tov, necha ming yosana o'tov. Men qayda bo'lsam o'tovman, sen ham shu joyda ya o'tov. Men qayda bo'lsam o'tovman, sen ham shu joyda ya o'tov. Hey, aytmading bas, aytdik xudo xohlasa. Marhamat, davom etamiz.
hayallerge çömelgen yaşlık. Muhabbetke kömelgen yaşlık. Hayallerge çömelgen yaşlık. Muhabbetke kömelgen yaşlık. Biraz şoklik, biraz horlik. Ketkim kelmez, ketkim kelmez, ketkim kelmez yaşligimde. Yarga aytı ilk bar sözünü. Hayacanlar kamra bozunu. Yarga aytı ilk bar sözünü. Hayacanlar kamra bozunu. Ketkim kelmez, ketkim kelmez, ketkim kelmez yaşligimda. Ketkim kelmez, ketkim kelmez, ketkim kelmez yaşligimda. Ketkim kelmez yaşligimda. Ketkim kelmez yaşligimda. Mana shu darajaga erishishingizga kim turtki yoki sababchi bo'lgan yoki birorta ustozingiz bo'lganmi? Bu menimcha muxlislaringizga ham juda ham qiziq. Bu juda ham yaxshi savol men uchun. Sababi men bu savolga javob berish uchun hamma ustozlarimga aytib berish uchun alohida ko'rsatuv bo'ladigan. Men o'zi tug'ilganimda san'atkorlar oilasidan desa bo'ladi. Tug'ilganman. Buni ko'pchilik tanish bilishlarimiz, bilishadi. Rahmatli foylar jannatdan bo'lsin. Hafizaxon Ibrohimova O'zbekiston xalq artisti, O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan siz Muhammad Vali Aliyevlar marhum opoqim buvam bo'ladilar. Mana shu insonlarning nabiralari bo'laman. Hozirda lekin bizning boshimiz tog'amlar bor. O'zbekistonda, Qozog'istonda xizmat ko'rsatgan artist Ubaydulla Aliyev. Uni vadi ahli juda ham yaxshi bilishadi, tog'amlar juda yaxshi bilamiz, tanishadi. Endi biz oilaviy shu tomondan bizga Xudo yuqtirib, Xudoim berib, mana shu san'at yo'lini davom ettirish bizga nasib qilgan ekan. Avlodimizda Xudoga shukr davom ettirib kelyapmiz. Lekin ustozlarim meni misol ko'chaga o'qishdan keyin shu san'at yo'lida mana shu umuman san'at olamida mana shunaqa chiroyli bo'lib yurishim uchun bari bir ko'chada ustozam bo'ladi-ku, baribir o'zingiz ko'chadan kimdir, men misol Otabek akami, Muhammad Otabek akam Muhammad Zohidni qo'shiqlarini birinchi bo'lib yodlashni boshlab, o'sha polni kasetalarini yodlab, bu paytda Otabek akam bilan biz tanishmasdik, yo'g'oyibona biz o'zimiz shogird deb bilib, kasetalarini yodlab, Xudoim qudrati bilan oldilarida shogird bo'lib yurish nasib qilgan. Oldilarida yurganmiz va ko'p ustozlar bilan vodiyimizdagi ko'p ustoz san'atkorlarni qo'llaridan non yeb, ularni xizmatini qilib yurganman. Albatta biz ham juda yaxshi bilamiz. Sizda Toshkentda meni akam bor.
Toshkentda hozirgi kunda yana bitta inson, ajoyib inson Ilhom Mamatov, bastakor akamiz ham aytib o'tib ketmasam, alohida o'rnalari bor. Esimdan chiqib qoladi. Albatta, biz sizni juda yaxshi bilamiz. Tomiringizda san'atkorlar qon oqyapti. Lekin shunday bo'lishiga qaramay, mana shunday bir yo'nalishga solib qo'ygan ustozlaringizdan biri bu ko'pchilik yaxshi biladi, Otabek Muhammad Zohid. Otabek aka, mana siz bilan suhbatda bo'lgan jarayonlarda qanday tanbihlar beradi sizga? Albatta, har bir ustoz faqat sen yaxshisan, zo'r ketyapsan. Otabek aka, bunaqa odatlari yo'q. Hammani bir xil, mana mingta shogirdlari bo'lsa, mingta shogirdga bir xillar. Endi alohida o'tirib qolganimizda nima ish qilyapsiz? Nima yangilik qildingiz yoki qiynalmayapsizmi? Qiyin bo'lmayaptimi? Hamma tomonlarimiz surishtirib turishadi. Tanbeh kerak, o'rinli joyda tanbeh berishadi. Tanbehni biz samimiy qabul qilamiz. Ha, albatta shu gapingizga qo'shilaman. Biz Shohruh Mirzoning qo'shiqlaridagi nolalarni eshitganimizda qaysir ma'noda o'sha Otabek Muhammad Zohidnikiga tortadi. Xudoga shukr, yuqadi-da. Albatta. Keling, hozir ana shu sizni ustozingiz bo'lgan xalqimizni sevimli va ardoqli xonandasi Otabek Muhammad Zohidni birorta bir qo'shiqlarini o'zingizga yoqqan birorta qo'shig'ini aytib eshittirsangiz. Shohruh Mirzo talqinida eshitsak, albatta bu muxlislarimiz uchun ham birdek qiziq bo'ladi. Biz hozir muxlislarimizga ustozimizni jonim asir qo'shig'ini qo'ldan kelgancha aytib beramiz. Ustozimizga o'xshatib aytish juda ham qiyin. Lekin biz qo'limizdan kelgancha harakat qilib ko'ramiz. Jonim asir zulfingdagi ilmoqlaringdan ilmoq emas dil ilingan qalmoqlaringda jonim asir zulfingdagi ilmoqlaringda ilmoq emas dil ilingan qalmoqlaringdan jon rishtasi gajagacha tarmoqlaringda yo hayotki zulfiyoda yuroqlaringda yo uroqning shaklidagi so'roqlaringda jonim asir zulfingdagi ilmoqlaringdan ilmoqlaringdan sani sevdim ham aqlimu jonimdan kechir umid bog'lab visolingga orzuyim sochir sani sevdim ham aqlimu jonimdan kechir umid bog'lab visolingga orzuyim sochir ish qoldashi dildarchamdan rahimni ochir ilk muhabbat olam aro nurini sochir sevgi shami yondi o'shal qaroqlaringda jonim azir zulfingdagi ilmoqlaringda ilmoqlaringda kubriklarimdir ayvoningda ustun bo'lgan kubriklarimdir nigohlarim naqsh bo'ldi ravotlaringda jonim asir zulfingdagi ilmoqlaringdan ilmoqlaringdan qadrli teletomoshabinlar yoz ruxsorda o'tmoqda sozsiz. Ushbu telekanal orqali ichida kenga chiqargan ko'rsatuvni tomosha qilyapsiz. Bugungi ko'rsatuvimiz mehmoni ko'rib turganingizdek estradamizning yorqin yulduzlaridan biri. Nafaqat estrada balki milliy yo'nalishdagi qo'shiqlarni ham qoyilmaqom tarzda ijro qiluvchi mahoratli xonanda Shohruh Mirzo G'aniyev. Davom etamiz. So'roqlaringda, so'roqlaringda
suraklarında, suraklarında. Небо над землей, цветными красками, мы идем с тобой в поход за сказками. В мире суеты нам больше места нет, мы идем встречать с тобой рассвет. Посмотри вокруг, природа щедрая дарит красоту. Неумеренный легкий ветерок нам дует с берега, эту красоту тебе дарю. Все хочу делить с тобою поровну, как мне дальше жить? Теперь мне все равно, я тебя нашел на свою беду, на свою беду, на свою беду. Звезды и луна поют на песню вновь про мою судьбу и про мою любовь. Жизнь благодарю за то, что я тебя люблю. Как мне описать то состояние, в час, когда спешу я на свидание, встретиться с тобой мне так не терпится, мысленное время тороплю. В парке у пруда встают с букетом роз, вдруг ты не придешь, и на душе мороз. Тройный силуэт я вижу издали, ветер треплет волосы твои. Все хочу делить с тобою поровну, как мне дальше жить? Теперь мне все равно, я тебя нашел на свою беду, на свою беду, на свою беду. Звезды и луна поют мне песню вновь про мою судьбу и про мою любовь. Жизнь благодарю за то, что я тебя люблю. Жизнь благодарю за то, что я тебя люблю. Алей, рахмат. Mana shu taronalarni eshitib yana bir bor Shohruh Mirzog'aniyev serqirra ijodkor ekanligiga amin bo'ldik, to'g'rimi? Qo'ldan kelgancha hali o'rganadigan narsalarimiz ko'p. Bu bir donasi xolos, endi hali o'rganish kerak. Demak, hali yana jarayonlar oldinda. Xudo xohlasa, kuch-quvvat bersin. Endi shu o'rinda barchaga ma'lum va mashhur qo'shig'ingiz sizni menimcha ko'proq tanitgan qo'shig'ingiz bor. Tilla uzuk. Albatta. O'sha qo'shig'ingizni ijro qilib bersangiz. Xo'p bo'ladi. Albatta, bu Shohruh Mirzo G'aniyevni boya aytganimdek qaysidir ma'noda tashrif qog'ziga ham aylanib qolgan. Bilan xudo xohlasa. Menimcha ko'rsatuvda eng kulminatsion nuqtasi ham aynan mana shu qo'shiq bilan bo'lsa kerak. Mana ham mandan ham telefon qildi hozir. Kecha siyomga qilib turdi, tilla o'zida ham eshitdik, u boshida boshlangan. Albatta, bu muxlislarning talabi. Inshaalloh, xudoga shukr, rahmat. Biz o'rtadagi vakillarmiz. Rahmat. Men ozgina uyatchaymanda, kechada sahnadan qo'rqaman. Qanday qadam tashlashga qo'rqaman, yiqilib tushmaydimi? Ali, sababi hayajonda har xil xayollar kelib ketib, qo'shiqda adashib qolmay deb turamanda, shuning uchun mabodo efir ekran orqali bitta joyda turib yoki orqaga qarab qolib ko'zini yumib olyapti deya turganlarga his tuyg'uyimiz bilan qo'shiq kuylay turganimizni e'tiborga olib qo'yishlarini iltimos qilmoqchiman. Muxlislar o'zi sevib
tinglaydigan ijodkorni menimcha boricha qabul qiladi. Sizni o'zingiz uchun o'ylanayotgan xato va kamchiliklaringizni ana shu qo'shiqlar bilan albatta qaysir ma'noda yengib yuborasiz. Xo'p bo'ladi. Albatta. Rahmat. Rahmat. Davom etamiz. Tillozik. Yor yor qo'shiq eshitildi yiroqdan. Men sevgan qiz yashaydigan qishloqdan. Yor yor qo'shiq eshitildi yiroqdan. Men sevgan qiz yashaydigan qishloqdan. Taklifnoma yuboribdi. Kelinde gözümde yaş kolumda tar kıynağdan teklif name yubarıptı kelinde gözümde yaş kolumda tar kıynağdan tılla üzüküm takıptı kuliga ben intizam uning yo'lida tanlaganim birovlarga yor bo'ldi yolg'iz qoldim muhabbatni yo'lida yuragimda uning rasmi bor edi tashna lablar bir bo'lsa-ga zor edi yuragimda uning rasmi bor edi tashna lablar bir bo'lsa-ga zor edi bergan va'dalari yolg'on ekan yo'q bir umrga meni aldagan dildor bergan va'dalari yolg'on ekan yo'q bir umrga meni aldagan dildor tilla uzukim taqibdi qo'liga men intizor edim uning yo'liga tanlaganim birovlarga yor bo'ldi yolg'iz qoldim muhabbatni yo'lida ortida ikki yuraklar ikkisida har xil orzu tilaklar chimildiq ortida ikki yuraklar ikkisida har xil orzu tilaklar har inson o'zi sevgan yor bo'lsin sevishganlar bir-biriga jon bo'lsin har inson o'zi sevgan yor bo'lsin sevishganlar bir-biriga jon bo'lsin tilla uzukim taqibdi qo'liga men intizor edim uning yo'lida tanlaganim birovlarga yor bo'ldi
qoldim muhabbatni yo'li. Shohruh Mirzo G'aniyevni qaysidir ma'noda trend darajasiga ko'tara olgan qo'shiqlardan biri bu so'zsiz Tilla uzuk. Shohruh Mirzo, mana siz necha yillardan beri ijod qilasiz? Sizga savol sifatida aytishim mumkin. Mana shu jonli ijroni har kim ham ijro eta oladimi? Ha, uni endi har kim hamki qanday o'zi hamma ham shu studiyaga kirsa ham panorama aytayotgan bo'lsa ham panoramasini ham jonli kuylab aytadi. Bu jonli jonli emas. Hozir faqat ajralib qoldiki, o'sha katta-katta O'zbekistonimizdagi katta-katta sahnalarida talab qilinadigan bo'lib qoldi-da. Shuning uchun bu narsa hech talabga javob beradigan darajada kimlar bo'lsa tepadan kelyapti. O'sha bo'lib endi xudo xohlasa biz faqat shu xudo el xalq xizmatida to'y hashamlarida faqat shuna qilib jonli ijro etib mana necha yildan beri yurgan bo'lsak xuddi shunda yurib boryapmiz. Demak, odam qilgan ishni odam qila oladi. Uni mehr bo'lsa, xohish bo'lsa bo'lgan. Bu savolni bejizga bermadim. Hozir siz qo'shiq ijro etayotgan paytingizda hamkasbim Qahramon bilan shunday bahsli vaziyat kelib qoldiki, qara bunaqa jonli ijro etish har kimni ham qo'lidan kelmaydi desam men ham ijro eta olaman dedi. Qani hozir ko'ramiz bo'lmasam qanday mahoratingiz dedi. Hozir mana umuman qo'shiq ijro etish mahoratiga ega bo'lmagan juda ham o'zimga yoqadi to'g'ri. Shohruh Mirzo nima deysiz? Biz hamkasbimizni bir ijodiga qasr ma'noda bu yoqdan turib baho bersak mayli. Xato kamchiliklari bo'lsa, biz baholi qudrat shunchaki ozgina dam olib dam olib ham olamiz. Yo'q, 1 minut bo'lsa. 1 minutga. Ha qani bu hozir maqtaniyat degan. Desi bir ha, bir. Boshlab ketsiz, topsam ketamiz. Yor-yor qo'shiq eshitildi yiroqdan. Men sevgan qiz yashaydigan qishloqdan. Yar yar qo'shiq eshitildi. Bu har kimga emas, men nima dedim? Men sevgan qiz yashaydigan qishloqdan. Taklifnoma yuboribdi keling de. Ko'zimda yosh, qo'limda tor qiynoqdan. Taklifnoma yuboribdi keling de. Ko'zimda yosh, qo'limda tor qiynoqda. Bo'ladi, bo'ladi, bo'ladi. Men bo'lishim mumkin emas, men mazaxa qildim. Shohruh Mirzo. O'zingiz mana ayta olaman dedim aka. Yo'q, bu yerda qo'lidan kelayotgan. Ko'rsatuv chidaganga chiqargan. Qo'lidan kelar ekan. Haqiqiy bahoni bering mana bu ustoz sifatida. O'zim muxlisizman. Lekin men juda ham yo'q. 5 ming mashg'ul bo'ladimi? Ha, 10 balli sistemada baho beradigan bo'lsak 5. Topa to'g'ri. Lekin baribir chimchiq so'ysam, qassob so'ysam topa to'g'ri bo'lyapsiz. Baribir asl ijrosi kabi insonni xohlagan qo'shig'ini, o'zi xohlagan ming san'atkor bo'lsin, bo'lmasin, xohlagan qo'shig'ini ijro etib turgan paytda o'ziga shunaqa chiroyli ko'rinadiki, u atrofidagi insonga farqi yo'q. Mazza qilib aytgan insonga. Ana shuning uchun mazza qilib aytgani uchun o'ziga yoqdimi, demak bizga ham yoqdi. Gap bo'lishi mumkin. Qahramon. Qahramonjon mana bu ertagini qo'shib aytsam bo'laveradimi? Endi qatta masalan studiyalardanmi? Yo'q, yo'q, yo'q. To'ylarga chiqaman. U qanaqa joyda qo'shiq aytasan? Senga uka tavsiya beraymi? Mana hech kim to'g'ri ustoz tanlashdi, biling bo'ldi. Yo'q, bu hech kim yo'q joylarda qo'shiq aytsa, menimcha bu yuz tuzilishlarga ham o'zgarib yuzlar ko'rsatadigan to'yni olishotdi. Yo, yer tarafdan emas, karantindan keyin ko'rasiz. Sizdan ko'ra istarasi. Rahmat. Shu istarasini yo'qotib qo'ymasin deyapman. Qattadir qo'shiq aytib tosh uchun, piyola choyni uchun. Lekin istarani yo'qotmaslikka harakat qilamiz aka. Hazil. Men hazil o'rnida qolaman. Tan olaman, qahramonchalik ijro mahoratiga ega emasman. Lekin baribir o'sha o'zidan o'zidan ko'raylik. Yo, men xabar berish ham aniq qo'ldan keladi. O'sha pozitsiyamda qolaman. Chumchiq so'ysam, qassob so'ysin. Bugungi ko'rsatuvimizga mana Shohruh Mirzo
muxlislariga hali yangicha talqindagi, umuman hali biz eshitmagan birorta bir qo'shiqni sovg'a sifatida mana shu ko'rsatuvimizda muxlislarimizga bir taqdim qilish imkoni bormi? O'ylantirib qo'ydikmi? Bo'ldi. Men hozir jamoamni ham qiyin ahvolga solishni xohlamayapman-da. Bular hozir mana qarang, orqada gap bo'lyapti. Ish qilib sharmanda bo'lmasak bo'ldi-da. Bekor biz uch kishi o'rin sababi biz repetitsiyaga keldik-ku. Shunisi bilan qiziq. O'shanga bular ham xijolat. Mana o'lmasak ham ajoyib sozanda ekan. Ustoz san'atkorlar hammalari Ulug'bek mana tadbirlarda hammasi mana O'rinboy akam, Zayniddin hammasi o'zining o'rniga ega bo'lardi. Xijolat bo'lishyapti. Hozir sizlar ham shunaqa xijol savol berasizlarki, men tayyorman aslida. Agar qanday bitta jangga chiqishdan oldin ham jangchi fiziki ham, moralni ham hamma tomonlama tayyorgarlik ko'radi-ku. Biz moralni tayyorgarlik ko'ribmiz-u, fiziki harakat qilishga vaqt bo'lmadi-da. Fiziki ulgurmadi. Kering unda men angashlarim ko'p. Qaysi angashlar aytdi? Men aytishdan oldin bir taklifim bor. Muxlislar boya aytganimdek, o'zi sevib eshitadigan xonandasi qo'shiqlarni boricha qabul qiladi. Shunday ekan, hozir mana biz boya aytib o'tganimizdek, chidaganga chiqargan loyihasini biz muxlislarimizga ham targ'ib qilsak bo'ladi. Chidaganga chiqargan ekan ko'rsatuvdi. Bu universal. Muxlislarimiz bular chidamadi. O'zingiz fikrlaysiz. Hamma biz chidadik endi bularga chidaymiz. Qo'shiq tayyormi? Biz kelishib oldik va onam yurgan ko'chalar qo'shig'ini ijro etaylik. Biz ham muxlislarimiz bilan, teletomoshabinlar bilan kelishib oldik. Vaziyatni ko'rsatuvlaringiz zo'r ekan endi. Xonasi ham yo'q, ishtimasi yo'q, ko'rsatuv bo'ladi. Tabiat bo'ldi. Lekin to'g'ri ishtuvchilar chaqirayotgan odamlarga ko'rsatuvni ma'nosini oldin aytib qo'ymasdan. Hozir chidaganga chiqargan qilyapsizlar-da. Bo'ldi chidadim. Kutmaganmi deysiz? Yo'q, kutmaganmidim bunaqa bo'lishini. Ko'rsatuv shunisi bilan g'oyat marhamatimizga yoqlaymiz. Rahmat. Gohida keng, gohi tor. Onam yurgan ko'chalar gohida keng, gohi tor. Onam yurgan ko'chalar rayhonlarning bo'yi bor. Onam yurgan ko'chalar rayhonlarning bo'yi bor. Onam yurgan ko'chalar ko'zga suray gardini. So'zlar onam dardini ko'zga suray gardini. So'zlar onam dardini menga aziz beg'ubor. Onam yurgan ko'chalar menga aziz bo'lmoq. Onam yurgan ko'chalar bobolardan so'z aytar, momolardan so'z aytar. Goh yig'latib bo'zlatar onam yurgan ko'chalar
qo'shiq deganlar yursin, g'azal deganlar yursin, tangrim deganlar yursin, onam yurgan ko'chalar, tangrim deganlar yursin, onam yurgan ko'chalar. Onajonlarimiz sog' bo'lsin ilohim barchamizni. Ilohim. Mana onajonlarimizni eslab oldik, qo'shiqlar aytib, yana bir bor. Endi shu qo'shiqlarga o'tsak. Marhamat. Kerak bo'ladi hali men kabi bir parvona. Hayolim ololmadi bilsang necha janona. Vaslingni, vaslingni, vaslingni yashirishga qolmadi-ku bahona. Endi bir qarashingga to'lmaydi-ku paymona. Bir dona, bir dona sevgimga hamroh bo'lgin, yondirgine, kuydirgine, lek menga hamroh bo'lgin. Bir dona, bir dona sevgimga hamroh bo'lgin, yondirgine, kuydirgine, lek menga hamroh bo'lgin. Olmaydi-ku paymona, vaslingni yashirishga qolmadi-ku bahona. Endi bir qarashingga olmaydi-ku paymona. Bir dona, bir dona sevgimga hamroh bo'lgin, yondirgine, kuydirgine, lek menga hamroh bo'lgin. Bir dona, bir dona sevgimga hamroh bo'lgin, yondirgine, kuydirgine, lek menga hamroh bo'lgin. Rahmat. Hozir jonlayaptingizmi? Ha? Muzikasi qolmadi ketdi. Bu jonli ijroda aytgandim. Bu farqiga ham bormaydi, aytdim. Voy, o'zi aytarkani bilmasang. Haliga aytadi-yu amal qilmaydi deydigan bo'lsa shu bola bo'ladi.
Şu derecede ben sinçkiler karattılar hem, etibar verirdiler hem. Rahmet. Kördük bana. Yok, etme okçumayın ki. Sinçkiler karakerler. Yine zor çıkan değilim. Canlı hizmeti okşamadı. İpledik, ipledik. Biz sağ zahmelerimiz. Anlası cayda mı? Zerikçti bile. Zerikçti mi? Çizegenge çıkarma gen diyordu. Sizge demek ki nabattaki savolumuz. The Cover Up loyihasini nega erta tark etgansiz? Har bitta ko'rsatuvda o'zining sharti bo'lganda mana ana shu shartlardan muvaffaqiyatli o'tgan bo'ladi va o'tmagan bo'ladi. Yoki harakat qilgan bor, epla olmagan bor, xato qilgan bor, orttirib olgan bor, bo'rttirib olgan bor yoki kamish nimadir qila olmagan. Shunaqa insonlar qatorida biz harakat qildik. Bu o'zi juda ham 3000 tadan oshiq odamda orasidan 30 kishilikka kuchishish 30 kişilikden 10 kişilikke yani kayıtıp düşüş, 10 kişilikde yani adam yaxshi ijodkorlar ko'pligidan 14'te iştirakçı bulup alınışı, hemen yok intriga koşadı ki. Biz kolumuzdan kelgancha oxiri geçe bordik, değerlik çorak finalda qaytdik-da. Lekin şu şundan keyin o'zimga hozir yana bir marta savol tug'ildiki, hozir qahramon bilan sahna ortida ham shuni nima uchun bunday ijodkorga yuqori o'rinni berishmadi? Hatto birorta bir qandaydir fikringizga qo'shilaman. Tanish bilishchilikmi yoki Manzura tomonidan nohaqlik bo'lganmi? Shu ishimiz bo'yicha shunaqa xonada nohaqlik endi o'sha paytda hamma yo'q issig'ida nima bo'ladi-yu? Issig'ida endi u baho qo'yilib bo'lgandan keyin baho talashib, "Men bunaqa bo'ldi-yu, nimaga buna qildingiz?" deydigan sharoitni men o'zim xohlamadim. Men unaqa odam emasligim uchun rahmat katta dedim, davom ettirdim. Faqat o'zimga ozgina ta'sir qildiki, demak, oxiri aytayapman, yechib borar ekansiz-da, demak, o'zim xato qilganman. O'sha xatoimga o'zim javob berdim. Bu gapingiz bilan hozir hech qanday tanish bilish yoki boshqa emas. Hammasi haqqoniy bo'lgan. Men aytayapman-ku, men ko'rsam sizga aytib beraman. Lekin Jahongir Otajonov ijtimoiy tarmoqlarga bergan intervyusida sizning fikringizga qarama-qarshi, ya'ni aksincha fikr bildirgan. Endi Jahongir Otajonov, Jahongir Otajonov o'zining fikrini egasi aytayapman-ki, u inson nimanidir bilgan bo'lsa, nimanidir ko'rgan bo'lsa, ana shuni aytgandir. Men bilmaganim uchun, ko'rmaganim uchun unaqa tomonlarini bilmayman misolman. Ana shu loyihaga to'xtaldik va ushbu loyihada Shohruh Mirzo qaysir ma'noda qaytadan kashf bo'ldi desak ham aslo adashmagan bo'lamiz. Chunki avvallari sizni muxlislaringiz vodiyda yaxshi tanigan bo'lsa, undan so'ng mana 34 millionli xalqimiz hozir yurtimizni nargi chekkasiga borsangiz ham Shohruh Mirzo G'aniyev desa, keling hozir ana shu The Cover Up loyihasida ijro etgan sizning talqiningizdagi yana bir o'zingiz xohlagan qo'shiqni muxlislarimizga taqdim etsak. Qaysi qo'shiq ijro etiladi hozir? Hozir Vodiylik kelin kinofilmidan olingan soundtrack. Soundtrackdan olingan shu Kumush Razzoqova ijro etganlar qo'shiqni Yalla guruhi ustozimiz Farruh Zokirov ijro etganlar va Nargiza Zakirova ijro etgan bu Vodiylik kelin kinofilmidan olingan Sen ketarsan meni tashlab sen ketarsan deb nomlanadi. Albatta bu 7 yoshdan 70 yoshgacha bo'lgan muxlislar uchun birdek manzur bo'ladi. Shaxsan ana shu taronani o'zim ham sevib tinglayman. Demak, birgalikda eshitamiz. Qo'ldan kelgancha xato kamchiliklarga oldinda yana bir bor uzr. Hozir ham qo'ldan kelgancha ishlayapmiz. Xudo xohlasa harakat qilamiz. Marhamat. Sen ketarsan, meni taşlar, sen ketarsan Olis yollar seni çorlar, çorlar zaman Orzularin olamiga yor yetarsan Men qolarman, ko'zim giryon, dilda hijron Sen ketarsan Meni taşlar, sen ketarsan Gah işan, gah işanma deydi hayal Amma ozin hayalinga keltirmaysan Hayatım sen, var mı sensiz, mende mecal
Unutma beni haylarda çekme fırak. Yakında mı ya yürek beni esla. Unutma beni atken çok kuyaş akşamlar verip bardaş beni esla. Unutma beni aşkende davam yokkanda dağlık hicra. Baksın ikbal, baktımız topmay zaman mene esla. Mene esla. Esla. Mene esla. Sen ketersen can gine, sen ketersen yürek gine otlar gel. Taşlab ketarsan didoringa toymadım, toymadım zarra. Boshkinam cholg'agan hayol qadarsa. Qo'lim siltab qolaman bag'rim o'rtada. Yulduz, yulduz ko'zlar boqar intizor. Kulak salsayn keng sama ketar tolg'oni. Talpinarman jonginam vaslinga bedor. Unutma meni qaylarda chekma firoq. Yaqinda mi yo yiroq meni esla. Unutma meni nur topgan chaq quyosh oqshomlar berib bardosh meni esla. Unutma meni oshganda davon yoqqanda sog'inch hijron meni esla. Kulib oqsin iqbol baxtimiz topmay zavon meni. Kayfiyatlar qalay? Zo'r gap bo'ladi. Alo darajada, to'g'rimi? Ko'z tegmasin, zo'r. O'xshamayapti, lekin nima gap? Yo, endi biz aytayapman-ku, qosh qovog'imizga qarab baho bermaysiz. Qalbdan ham yo'q, shu dildan xursandchilik. Agar bitta binokldan deb qarasiz, mana shunaqa qilib yotibdi. Hammasi joyida. Xudo xolasa. Hofiz aldamayaptilarmi o'zi doim shunaqami? To'y hashamlarda doim birga yurasizlar. Kayfiyatlar qalay sizlarda? Yaxshimi? Bilmasak aytib qo'ying. Hozir mana bir necha soatlar davomida sizni jonli ijrodagi qo'shiqlaringizni eshityapmiz. Sizga shunday imkon bo'lsa, necha soat mana shunday jonli ijro ayta olasiz? Biz qo'limizdan kelgancha, tanu jonimizda shu mador qolgungacha qo'limizdan kelgan nima deydi? Ali, insonlar vahshiy emas-ku bizda. Ko'rib turib, qiynalsangiz bor choyni ichib ol deydi, davolib kel deydi baribir. Shuning uchun muxlislarimizdan biz rozi, bizdan rozi bo'lasizlar avvalambor. Albatta, biz ushbu loyihaga shunchaki yoki o'zimiz kimgadir yaqin bo'lgani uchun yoki nimandir inobatga olib biz ko'rsatuvga ijodkorlarni taklif qilmaymiz. Albatta, muxlislarimizni talab va istaklarini o'rganamiz. Muxlislarimiz kimni xohlaydi, qaysi ijrolar yoqadi, albatta har bir jihatlarni mayda detallargacha e'tiborga olib ushbu ko'rsatuvga ijodkorlarni taklif etyapmiz. Bular qatorida Shohruh Mirzoni ham alohida o'rni bor. Rahmat. Rahmat. Albatta, albatta boya siz aytib o'tganingizdek, bizda ham qanday imkon bo'lsa sizni mana ertalabgacha eshitishga muxlislarimizdan bahramand bo'lsak, eshitishga tayyor, lekin ming afsuski bizda vaqt chegaralangan, shuning uchun ham chidaganga chiqargan ko'rsatuvni bugungi soniga mazza qildim ko'rsatuvga. Qolgan ishtirokchilarga ham, qolgan mehmonlarga ham endi aytmanglar-da. Albatta, bu shuningizni bilan biz totgan mazzani totsin ular ham. Biz mana muzikantlarga, ha akalar, nima deydi, chidasizmi bular ham deb. Endi bizni ko'rsatuvimizni nomidan ham mana qiziqi ham shundaki chidaganga chiqargan. Sizlar tayyor bo'lasizlar fikran, lekin kelgan mehmonni ham
az yine sarosimaga solib yoki nima o'ylantirib qo'yish qo'llaringdan keldi. İlohim, mana shu maqsadlaringizga yetib yuringlar, g'oyalaring. Bizni ko'rsatuvimizdan xafa emasmiz. Yo'q, xafa bo'lishimiz qiyin bizning. Qahramon unday bo'lsa biz muxlislarimiz bilan. Albatta azizlar, tomosha qilganingiz chidaganga chiqargan teleshousi edi. Albatta har bir narsani o'z yakuni bo'lganidek, bugungi dasturimiz o'z yakuniga yetdi. E'tiboringiz markazida jonli ijrodagi qo'shiqlari bilan Shohruh Mirzo G'aniyev bo'ldi. Rahmat deymiz. Shohruh Mirzo hozir sizda shunday imkoni bor, muxlislar bilan xayrlashib olishingiz mumkin. Albatta bir sharti bilan, shunda ham Shohruh Mirzo talqinidagi chiroyli qo'shiq bilan xayrlashib olganingizdan so'ng go'zal tarona bilan ko'rsatuvimizni yangilasak. Xo'p bo'ladi, rahmat. E'tibor uchun, mana shunaqa ko'rsatuv uchun avvalambor yurtdoshlarimizga sog'lik, salomatlik tilayman. Yurtimizga tinchlik tilayman. Mana shu ko'rsatuvni boshlagan siz boshlovchilarga mana shu aslida chidaganga chiqargan ko'rsatuviga omad tilayman. Rahmat deymiz va mana shu teleradio kompaniyasi rahbariyatiga, xodimlariga, barcha mana shu texnik xodimlarimiz mana hammalariga, hammaga rahmat aytaman. Ozgina bo'lsa-da nimadir o'zgarishga harakat qilayotgan odamlar borligiga shukr. Ruxsor telekanaliga omad, sizlarga ham omad. Bo'ldi, yurtimizga ko'z tegmasin. Shu o'rinda muxlislar bilan ham biz hozir ijtimoiy tarmoqlar orqali hozir jonli tasvirga olish ishlarida jonli muloqotda bo'ldik. Muxlislar nomidan ham biz sizga o'z minnatdorchiligimizni bildiramiz. Rahmat katta. Albatta oya aytib o'tilgandek go'zal tarona bilan bugungi ko'rsatuvimizni yakunlaymiz. Xo'p bo'ladi, rahmat. Marhamat aziz. Qadrli teletomoshabinlar, kelgusi ko'rsatuvlar orqali ko'rishguncha o'zingizni ehtiyot qiling. Ketdik. Çidemeydi yüreğim, çidemeydi yüreğim.
Gel Emre abi, gel etsin.